Lekin hurmatli obunachilar, bugun haftaning seshanba kuni bozorimiz boshlangan. Azonga 3 dan boshlangan. Savdolar bo'lyapti. Bugun soat ertalabki azonga 3 dan boshlanib to obedgacha ozgina o'pton bo'ladi. Stenka bozori emas, boshqa bozorda bo'ladi. Ertaga chorshanba Boboshli bozorida bo'ladi o'pton. Stenka bozorimizda payshanba kuni bo'ladi. Bozor har kuni bo'ladi, dushanbadan tashqari har kuni bo'ladi. Payshanba, yakshanba kunlari kelishni maslahat beraman. Stenkali o'pton narxli bozor o'sha kuni bo'ladi. Shu narx-navolarda bo'ladi.